Sizlar bilan Roblox o'yinini boshlaymiz va ketdik. Qani? Akalar, sizlarga hozir bitta narsani aytib o'taman. Men yangi akkaunt ochdim. Shu akkauntimni endi tanlasanglar ham bo'ladi. Hozir. Mana. Mana shu mening yangi akkauntim. Ko'rib turganlaringizdek. Ana shuni tanlasangiz bo'ladi. Sizlar bilan bugun bir Speed Skybox, keyin oxirini o'qolmay qoldim. Escaping a Candy Chocolate degan o'yinchani o'ynaymiz. Bu o'yinni World 2si ham chiqqan. Bu o'yinda faqat 139 leveldan keyin kirayotganlar bo'lishi kerak. Xo'sh, va mana. Barcha akalar, yana masalan bitta narsani ko'rsatay. Agar men sakrayotgancha bo'lsam, tepaga uchib ketaman. Nima deganda, chunki men hakkerman. Hoppa. Akalar, shu kommentariya eng ko'p 100 plus deb yozgan akamiz bitta zo'r, eng zo'r Robloxdagi Steal Brainotda eng zo'r bitta brainotini beraman. Kim ko'p 100 plus yozsa kommentariya. Hozir 100 ta yozinglar, xohlasangiz 1000 ta yozinglar. Lekin kim ko'p yozarki-da. Xo'sh. Va keldik, bu yerdan o'taman. Vafsh tez. Xo'sh, 600 ta bo'lim, bir 2000 ta qilsak agar teleport qilamiz-da 2000 taliklar joyiga. Va akalar, Xurshid Musoyev yozsangiz, men kommentariyalarimda bor. Uni ham obuna bo'lib qo'yinglar, uni ham meni hamkorim va men bilan birga Roblox o'ynadi. Xo'sh. Va boshlaymiz, hozir ketsanlar. Akalar, meni Instagramdan ham kuzatsalar bo'ladi. Instagram kanalim ham bor. Rustamov pastki chiziqchasi yo'qdi. Rustamov 7547 yozsangiz agar oqdan ham Roblox narsalarim bor. Ya, bera o'tib ketibmizki. Yo-mayo! O'tdimi? Yo! Zo'ru. Mana ko'rib turganlaringizdek o'sha joy. Ana buni oldin ba'zidir o'taman endi. Xo'sh. Qani? Hoppa. Mana o'sha joy. Berib o't. Tezroq. Xo'sh, tayyorlanib olaylik. 1 2 3 ketdi, davay. Qani? Akalar, men o'zimdan boshqachasiga o'tishim kerak. Lekin men mod menyu qilganman, hakkerman-u. Shuning uchun ham zo'r ketaman. Tezligini ko'ryapsizlarmi? Bunaqa joydan oyoqda o'tish vafshe tada. Xo'sh, keldimmi? Bu joydan yo, buni oldin o'tib bo'lmadi. Bu narsa oldin o'tib bo'lmadi. Seryozni gapda hozir o'tib ham ko'rdim. Nima qaranglar, udaruda. Fatalni nima bu? Nima bu? 120 dan katta 50 mingdan. Ye. Nima bu akalar, ko'ryapsizlarmi nima bu? Ye-da. Akalar, shu joy o'zida endi videoni bitta o'chiramiz. Iltimos, layk va obunani to'xtatmasdan bosinglar. Va o'sha gapmiz, kim 100 plyus ko'pala yozsa, o'shani Steal Brainrot o'yinimizda ko'proq narsa beraman. Yana ko'rib turibsizlar, yangi akkaunt ochdim. O'sha shu akkauntimni tanlab ham bo'ladi va xayr.